بسم الله الرحمن الرحيم. En şefkatlik, en mehriban Allah'ın ismiyle başlayayım. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. Allah barcha nuqsondan pokdir. U Muhammad sallallohu alayhi vasallamga qudratimizning dalillarini ko'rsatish uchun bandisini, ya'ni Muhammad sallallohu alayhi vasallamni bir kechada Masjidi Haramdan atrofini barakatli qilgan Masjidi Aqsoga ilib keldi. Haqiqatan Allah hammani anglab turg'uchidir, hammani ko'rib turg'uchidir. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا. Musaga kitobni, ya'ni Tavratni ato qildik. Kitobni Isroil avlodiga yetakchi qildik. Ularga mendan g'ayrini homiy, ya'ni Rab qilib olmanglar dedik. ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. Biz Nuh bilan birga kemiga tushirganlarning avlodlari. Ajdodinglarni g'arq bo'lib ketishdan qutqizdik. Allohning ne'matiga shukr qilinglar. Nuh haqiqatan ko'p shukr qilg'uchi banda edi. وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. İsrail avlodiga kitobda, ya'ni Tavratda Falastin zaminida cho'qim 2 qitim buzg'unchilik qilsizlar va zulm qilish bilan Alloh cheklagan ishlarni qilish bilan to'limu haddinglardan eshib ketsizlar deb vahiy qildik. فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا. Birinci qitimliq buzg'unchilikning jazosining va'da qilingan vaqti kelganda sizlarni jazolash uchun sizlarga kuchlik bandalarimizni avatdik. Ular sizlarni o'ltirish, bulang-talang qilish uchun o'ylarni oqtirdi. Sizlarga dushmanni musallat qilish cho'qim ishga oshadigan va'da edi. ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا. Andın, yani tavba qilganinglardan keyin sizlarning ulardan ustunlikinglarni asliga keltirdik. Ya'ni dushmaninglarni halok qildik. Sizlarni uning ustidan mutlaq g'olib qildik. Sizlarga nurg'un mol va avlodlar ato qildik. Soninglarni ko'p qildik. إن أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا. Ey İsrail avlodi, agar yaxshilik qilsanglar, yaxshiliginglar o'zinglar uchundir. Yomonlik qilsanglarmi, o'zinglar uchundir. Ikkinchi qitimliq buzg'unchilikning jazosining va'da qilingan vaqti kelganda
düşmanlarning xor qilishi bilan yuzinglarda qayg'uning alomatlari ko'rilishi uchun ularning Baytul Muqaddasga dastlabki qitimda kirgandek kirib, uni xarob qilishi uchun, ishg'ol qilganligi yerni vayron qilishi uchun ularni biz avatdik. عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا. Agar tavba qilsanglar, Rabbinglarning sizlarga rahim qilishi muhaqqaq yaqindir. Agar sizlar qaysanglar, ya'ni qaytib buzg'unchilik qilsanglar, biz qaytimiz. Ya'ni biz sizlarni qayta jazolaymiz. Jahannamni kafirlar uchun zindon qildik. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. Bu Kur'an hakikaten en doğru yolga başlaydı. Yaxşı işlerini kılıdığan müminlerge ulanın çoğun mukafatga erişidiganlığı bilen hoş haber berdi. وَأَنَّ الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ أَعْتَدْنَا لَهُمْ عَذَابًا أَلِيمًا. Yine müminlerge hoş haber berdi ki ahiretke iman etmediğanlarga qattiq azap tayarladık. وَيَدْعُ الْإِنسَانُ بِالشَّرِّ دُعَاءَهُ بِالْخَيْرِ وَكَانَ الْإِنسَانُ عَجُولًا. İnsan özüge ve balı çakıllarına hayırlık dua kıygandek, açığı kelgende beddua kılıdı. İnsan aldırangıdır. وَجَعَلْنَا اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ آيَتَيْنِ فَمَحَوْنَا آيَةَ اللَّيْلِ وَجَعَلْنَا آيَةَ النَّهَارِ مُبْصِرَةً لِتَبْتَغُوا فَضْلًا مِّن رَّبِّكُمْ وَلِتَعْلَمُوا عَدَدَ السِّنِينَ وَالْحِسَابَ وَكُلَّ شَيْءٍ فَصَّلْنَاهُ تَفْصِيلًا. Keçi bilen kündüzni, kemali kudretimizni köstediğen iki alamet kıldık. Keçinin alametini kötürüvettik. Rabbinlarning pezlini talep kılışınla, yani turmuş lazimetliklerini tepiş yolida hareket kılışınlar üçün, keçi bilen kündüzning almışışı arkalık, günlerinin, aylarının, yıllarının sanını ve hesabını bilişinlar üçün, kündüzning alametini yoruqlik kıldık. Dini ve dünyavi işlerinin hemmisini tefsili bayan kıldık. وَكُلَّ إِنسَانٍ أَلْزَمْنَاهُ طَائِرَهُ فِي عُنُقِهِ وَنُخْرِجُ لَهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ كِتَابًا يَلْقَاهُ مَنْشُورًا. Her bir insanın amelini onun boynuğa esip koyumuz. Yani insanın kılgan her kandak ameli xuddi boyuncak boyundan ayrılmagandek onundan hergiz ayrılmaydı. Şununla yarışa caza mükafat verildi. Kıyamet günü onun nam amelini körüstümüz. O onu oçuk kördü. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. Onunla namı amalını okuyun. Bugün özünge, yani bu kılmışlarınga özün guvah buluşan kupaya değildi. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. Kimi ki hidayet tapı diken, hidayet tapkanlıkının paydası onun özü üçündür. Kimi ki azı diken, azganlıkının zini onun özü üçündür.
bir adam yana bir adamning gunohini ustiga olmaydi. Payg'ambar avatmay turib hech odamni jazolaganimiz yo'q. وَإِذَا أَرَدْنَا أَن نُّهْلِكَ قَرْيَةً أَمَرْنَا مُتْرَ فِيهَا فَفَسَقُوا فِيهَا فَحَقَّ عَلَيْهَا الْقَوْلُ فَدَمَّرْنَاهَا تَدْمِيرًا. Birer şəhərni halak qılmaqçı bolsaq, onundaki dövlətmən adamlarni bizga itaat qilishga buyuruymiz. Ular itaat qilmay, fisqi fasad qiladi da, ularga azobimiz tegishli bo'ladi. Shuning bilan ularni qo'rqinchli ravishda halak qilamiz. وَكَمْ أَهْلَكْنَا مِنَ الْقُرُونِ مِنْ بَعْدِ نُوحٍ وَكَفَى بِرَبِّكَ بِذُنُوبِ عِبَادِهِ خَبِيرًا بَصِيرًا. Nuh'tan keyin payg'ambarlarni inkor qilgan nurg'un ummatlarni halok qildik. Rabbing bandalarining gunohlarini to'liq bilib turishda, ko'rib turishda yetarlikdir. مَنْ كَانَ يُرِيدُ الْعَاجِلَةَ عَجَّلْنَا لَهُ فِيهَا مَا نَشَاءُ لِمَنْ نُرِيدُ ثُمَّ جَعَلْنَا لَهُ جَهَنَّمَ يَصْلَاهَا مَذْمُومًا مَدْحُورًا. Biz dünyani ko'zlaganlar ichidan xohlagan odamga uning xohlaganini emas, bizning xohlaganimizni beramiz. Andın onu ahiretdə cehennem bilen cezalayımız. Cehennemge o harlanğan, Allah'ın rahmetinden qoğlanğan halda kirdi. وَمَنْ أَرَادَ الْآخِرَةَ وَسَعَى لَهَا سَعْيَهَا وَهُوَ مُؤْمِنٌ فَأُولَٰئِكَ كَانَ سَعْيُهُمْ مَشْكُورًا. Kimi ki ahiretni közleydiken ve mümin bulup ahiretki layık emellerini kılıdiken, mundaq adamlarının kılgan emeli Allah'ın dergahida kabul buludu. كُلًّا نُّمِدُّ هَٰؤُلَاءِ وَهَٰؤُلَاءِ مِنْ عَطَاءِ رَبِّكَ وَمَا كَانَ عَطَاءُ رَبِّكَ مَحْظُورًا. Bulanın ve ulanın her ikisige Rabbinin ata kılgınıdan berimiz. Rabbinin ata kılgını hiç ademden men'i kılınmaydı. انظُرْ كَيْفَ فَضَّلْنَا بَعْضَهُمْ عَلَى بَعْضٍ وَلَلْآخِرَةُ أَكْبَرُ دَرَجَاتٍ وَأَكْبَرُ تَفْضِيلًا. Ulanın bəzisidən qandaq üstün qıyğanlığımızı qarığın. Elbette ahiretteki dereceler teximi çoğdur ve üstünlüki cihetteki farkı ziyade çoğdur. لا تجعل مع الله إلها آخر فتقعد مذموما مخذولا. Allah'a başka ma'budni şirik kılmagın. Unda qıysan Allah'ın dergahida ayıplengen, Allah'ın yardımıdan mahrum boğan halda devzakta hemiş kalsan. وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا إِمَّا يَبْلُغَنَّ عِندَكَ الْكِبَرَ أَحَدُهُمَا أَوْ كِلَاهُمَا فَلَا تَقُل لَّهُمَا أُفٍّ وَلَا تَنْهَرْهُمَا وَقُل لَّهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا. Rabbin faqat onun özüge ibadet qilishinglarni ve ata-ananglarga yaxshilik qilishinglarni tavsiya qildi. Ularning biri ya ikkilisi senin qo'l ostingda bo'lib yashinib qolsa, ularga ohoy demagin. Ya'ni malolliqni bildiradigan shunchalik so'zni qilmagan. Ularni do'shkallamagin. Ularga hürmet bilen yumşak söz kılgın. وَاخْفِضْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ وَقُل رَّبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِي صَغِيرًا. Ularga
kamali mehribonlikdan nihoyatda kamtar muomalada bo'lgan va ey Rabbim, ular meni kichikligimda tarbiyalaganidek ularga marhamat qilgin degan. ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا. Rabbinglar qalbinglardikini obdan bilgichidir. Agar sizlar yaxshi bo'lsanglar, ya'ni ota-onanglarni qaqshatquchi bo'lmasanglar, Allah sizlarning xatoliginglarni kechiradi. Allah haqiqatan tavba qilib to'g'richilarni mag'firat qilguchidir. وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا. Tuqqanға, miskinga, mal-mülkidin ayrılıp yolda qalğuchilarga xayri saxovatdan haqqini bergin. Pul melingni noto'g'ri yo'llarga isrof qilmagin. إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا. İsrof qilg'uchilar haqiqatan shaytonlarning qarindoshlardir. Shayton Rabbiga to'limi tuzkorlik qilgan edi. وَإِمَّا تُعْرِضَنَّ عَنْهُمُ ابْتِغَاءَ رَحْمَةٍ مِّن رَّبِّكَ تَرْجُوهَا فَقُل لَّهُمْ قَوْلًا مَّيْسُورًا. Agar sen Rabbingdan kutayotgan marhamat nozil bo'lgandan keyin ondan ularga xayr saxovat qilmoqchi bo'lsang, ya'ni qo'lingda ularga beradigan bir narsa bo'lmasa, ularga chiroyli gap qilgin. ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا. Qo'lingni bo'yningga bog'lab olmagin, ya'ni bexillik qilmagin. Qo'lingni to'la ichibmi ketmagin, ya'ni isrof qilmagin. Unda qilsang pulsiz qilib malomatga pushaymonga qolasan. إن ربك يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إنه كان بعباده خبيرا بصيرا. Şübhisizki senin Rabbin xalığan adamның rızqını kən qılıdı, xalığan adamның rızqını tar qılıdı. Allah hakikaten bendillerini, yani bütün ahvalini bilip durguçudur, körüp durguçudur. وَلَا تَقْتُلُوا أَوْلَادَكُمْ خَشْيَةَ إِمْلَاقٍ نَحْنُ نَرْزُقُهُمْ وَإِيَّاكُمْ إِنَّ قَتْلَهُمْ كَانَ خِطَأً كَبِيرًا. Kembag'allikdan qo'rqib, bolalarni o'ltirmanglar. Ularning va sizlarning rizqinglarni biz beramiz. Ularni o'ltirish haqiqatan cho'ng gunohdir. وَلَا تَقْرَبُوا الزِّنَا إِنَّهُ كَانَ فَاحِشَةً وَسَاءَ سَبِيلًا. Zinaga yaqinlashmanglar. Çünkü o qabih ishdir, yomon yo'ldir. وَلَا تَقْتُلُوا النَّفْسَ الَّتِي حَرَّمَ اللَّهُ إِلَّا بِالْحَقِّ وَمَنْ قُتِلَ مَظْلُومًا فَقَدْ جَعَلْنَا لِوَلِيِّهِ سُلْطَانًا فَلَا يُسْرِفْ فِي الْقَتْلِ إِنَّهُ كَانَ مَنْصُورًا. Nahaq adam öldürmanglar ki Allah onu nahaq adam öldürüşni haram kıldı. Kimi ki nahaq öldürülürken qatildan qisas elish ya diyet elish ya kechirim qilish huquqini o'ldirilguchining egisining qo'lida qildik. Egisi qisas elishda chekdan chiqib ketmasin. Qatildan g'ayrini o'ldirish ya uning a'zolarini kesish bir odam uchun ikki odamni o'ldirish qatorliq ishlarni qilmasin. Nahaq o'ldirilguchining egisiga Allah haqiqatan madadkordir.
ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا. Yetimning milini taki u balog'atga yetganga qadar yetimga eng foydali usulda tasarruf qilinglar. Ahdiga vafo qilinglar. Qiyomat kuni ahdi ustida, ya'ni ahdiga vafo qilgan qilmaganlik ustida albatta savol so'roq qilinsizlar. وأوفوا الكيل إذا كلتم وزنوا بالقسطاس المستقيم ذلك خير وأحسن تأويلا. Sizlar boshqalarga ochliq qatorliqlarni o'lchab berganda to'liq o'lchanglar va tarozida tortib beringlar. Bundaq qilish sizlarga dunyoda yaxshidir. Oxiratlikinglar uchun texmi yaxshidir. ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. Bilmaydigan narsanga ergashma. Chunki inson qiyomat kuni quloq, ko'z, qalbning qilmishlari ustida haqiqatan savol so'roq qilindi. ولا تمش في الأرض مرحا إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا. Sen zaminda mag'rurona yurmagin. Akavurliqdan oyog'ing bilan yerni teshib o'tolmaysan. Har qancha gidaygining bilan egizlikda tog'log'i tanglisholmaysan. كل ذلك كان سيئه عند ربك مكروها. Yuqorqilarning hammasi qabih ishlar bo'lib, Allohning dargohida yomondir. ذلك مما أوحى إليك ربك من الحكمة ولا تجعل مع الله إلها آخر فتلقى في جهنم ملوما مدحورا. Bular Rabbing sana vahiy qilgan hikmatlarning bir qismidir. Allohga boshqa ma'budni sherik qilmagin. Bo'lmasa malomat qilingan Allohning rahmatidan qo'g'langan holda jahannamga tashlansan. أفأصفاكم ربكم بالبنين واتخذ من الملائكة إناثا إنكم لتقولون قولا عظيما. Acaba Allah sizlarga o'g'illarni xos qilib, farishtalarni o'zining qizlari qilib olganmi? Haqiqatan sizlar cho'ng so'zni qilyapsizlar. وَلَقَدْ صَرَّفْنَا فِي هَذَا الْقُرْآنِ لِيَذَّكَّرُوا وَمَا يَزِيدُهُمْ إِلَّا نُفُورًا. Ularni ibret alsın deb va'z nasihatni Qur'onda turli şekilde bayon qildik. Bunun bilan ular haqiqatdan texmi yiroqlashmoqda. قل لو كان معه آلهة كما يقولون إذا لابتغوا إلى ذي العرش سبيلا. Müşriklar aytgandek, Allah bilan birga yana boshqa ilohlar bo'lgan taqdirda ular arsh egisiga qarshi, ya'ni Allah ustidan g'alaba qilish uchun albatta yo'l izlagan bo'ladi. سبحانه وتعالى عما يقولون علوا كبيرا. Allah paktur. Ularning bo'htan so'zlaridan yuksak darajada olidir. تسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم إنه كان حليما غفورا. Yetti osmon, zimin va ulardagi maxluqot Allohni pok deb biladi. Koinotdagi qandoqliki narsa bo'lmasin, Allohni pok deb madhilaydi. Ya'ni Allohning ulug'ligini so'zlaydi. Lekin sizlar tilinglar o'xshash bo'lmaganligi uchun
ularning madhisini sezmaysizlar. Allah haqiqatan bendilerge halimdir, yani asilik qilganlarni jazolashga aldirab ketmaydi. Tavba qilguvchilarni eng mag'firat qilguvchidir. وَإِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ جَعَلْنَا بَيْنَكَ وَبَيْنَ الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ حِجَابًا مَسْتُورًا. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, sen ahiretke iman etmaydiganlarga Qur'anni o'qigan chig'ingda ular bilan sening orangda yoshurun perde paydo qildik. وَجَعَلْنَا عَلَى قُلُوبِهِمْ أَكِنَّةً أَن يَفْقَهُوهُ وَفِي آذَانِهِمْ وَقْرًا وَإِذَا ذَكَرْتَ رَبَّكَ فِي الْقُرْآنِ وَحْدَهُ وَلَّوْا عَلَى أَدْبَارِهِمْ نُفُورًا. Qur'onni tushunmasin deb ularning dillarini perdildik. Ularning quloqlarini eg'ir qildik. Qur'onda yolg'iz Rabbingni tilga olsang, ular urkib qechib ketadi. نحن أعلم بما يستمعون به إذ يستمعون إليك وإذ هم نجوى إذ يقول الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا. Tilavetinge ularning nim uchun quloq soladiganligini biz obdan bilamiz. Ular qiroatingni ting'ishigan chog'larda sening to'g'rangda pichirlashidi. Ayni vaqtda zolimlar mu'minlarga sizlar faqat sehrlangan odamga ergishyapsizlar deydi. انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا. Ularning sening to'g'rangda birdam sehrigar, birdam shoir va birdam majnun degandek nurg'un misollarni keltirganligiga qarag'in. Ular mushundoq bo'htonlarni chaplash bilan ozdi. Ular hidoyatga yo'l topolmaydi. وقالوا أئذا كنا عظاما ورفاتا أئنا لمبعوثون خلقا جديدا. Müşriklar biz quruq so'ngak va chirib to'pi bo'lib ketgandan keyin cho'qim qayta terilib yangidan odam bo'lamdiq deyishidi. قل كونوا حجارة أو حديدا أو خلقا مما يكبر في صدوركم فسيقولون من يعيدنا قل الذي فطركم أول مرة فسينغضون إليك رؤوسهم ويقولون متاه قل عسى أن يكون قريبا. Sizlar tosh yoki to'mir yoki hayotlikni tasavvur qilish texmi qiyin bo'lgan bir narsa bo'lib ketsanglarmi, Alloh sizlarni terildirdi. Ular bizni kim terildirdi deydi. Sizlarni dastlabda yaratgan Alloh terildirdi degin. Ular sana başlarını ling'ishtib, u qachon bo'ladi deyishidi. Sen umidki u yaqinda bo'ladi degin. يوم يدعوكم فتستجيبون بحمده وتظنون إن لبثتم إلا قليلا. Şu günde Allah sizlarni chaqirdi. Sizlar uningga hamd etib ijobat qilasizlar va dunyoda faqat ozg'ini turgandek o'ylaysizlar. وَقُلْ لِعِبَادِي يَقُولُوا الَّتِي هِيَ أَحْسَنُ إِنَّ الشَّيْطَانَ يَنزَغُ بَيْنَهُمْ إِنَّ الشَّيْطَانَ كَانَ لِلْإِنسَانِ عَدُوًّا مُبِينًا. Bendillerimge aytqin ki, ular yaxshi so'zlarni qilsin. Shubhisizki şeytan ularning orasida fitna qo'zg'aydi. Şeytan insonga haqiqatan oshkora dushmandir. رَبُّكُمْ أَعْلَمُ بِكُمْ إِنْ يَشَأْ يَرْحَمْكُمْ أَوْ إِنْ يَشَأْ يُعَذِّبْكُمْ
وَمَا أَرْسَلْنَاكَ عَلَيْهِمْ وَكِيلًا. Allah sizlarni obdan biladi. Allah sizlarga rahim qiladi. Xohlasa sizlarni azoblaydi. Seni ularga, ya'ni kafirlarga hami qilib avatkinimiz yo'q. وَرَبُّكَ أَعْلَمُ بِمَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَلَقَدْ فَضَّلْنَا بَعْضَ النَّبِيِّينَ عَلَى بَعْضٍ وَآتَيْنَا دَاوُودَ زَبُورًا. Rabbin osmonlardagi, zimindagi bandalarning ahvolini hammadan obdan biladi. Biz haqiqatan payg'ambarlarning ba'zisini ba'zisidan ustun qildik. Davudga Zaburni ato qildik. قُلِ ادْعُوا الَّذِينَ زَعَمْتُم مِّن دُونِهِ فَلَا يَمْلِكُونَ كَشْفَ الضُّرِّ عَنكُمْ وَلَا تَحْوِيلًا. Sizlar Allah'ını qoyup ilah deb o'ylaganlaringlarni chaqiringlar. Ularning qo'lidan sizlardan baloni ko'tarib etishmi va uni boshqalarga yutkab qo'yishmi kelmaydi. أُولَئِكَ الَّذِينَ يَدْعُونَ يَبْتَغُونَ إِلَى رَبِّهِمُ الْوَسِيلَةَ أَيُّهُمْ أَقْرَبُ وَيَرْجُونَ رَحْمَتَهُ وَيَخَافُونَ عَذَابَهُ إِنَّ عَذَابَ رَبِّكَ كَانَ مَحْذُورًا. Ularning ibodat qilganlarimi, ya'ni kishilar tarafidan Allah'ның o'rniga ilah deb ibodat qilingan payg'ambar, solih kishilar, farishtalarmi o'zlaridan qaysisining Allohga texmi yaqin bo'ladiganligiga Rabbiga yo'l izlaydi. Rabbining rahmatini umid qilib, uning azobidan qo'rqidi. وَإِن مِّن قَرْيَةٍ إِلَّا نَحْنُ مُهْلِكُوهَا قَبْلَ يَوْمِ الْقِيَامَةِ أَوْ مُعَذِّبُوهَا عَذَابًا شَدِيدًا كَانَ ذَلِكَ فِي الْكِتَابِ مَسْطُورًا. Rabbingning azobi haqiqatan saqlanishga tegishlidir. Allah'ga asilik qilgan har qanday bir shahar bo'lmasin, uni biz qiyomat kunidan burun halok qilamiz yoki uni qattiq azoblaymiz. Bu lavhul mahfuzda putilib ketgandir. وَمَا مَنَعَنَا أَن نُّرْسِلَ بِالْآيَاتِ إِلَّا أَن كَذَّبَ بِهَا الْأَوَّلُونَ وَآتَيْنَا ثَمُودَ النَّاقَةَ مُبْصِرَةً فَظَلَمُوا بِهَا وَمَا نُرْسِلُ بِالْآيَاتِ إِلَّا تَخْوِيفًا. Quraysh mushrikleri talab qilgan mo'jizalarni maydonga keltirmasligimiz faqat burunqilarning, ya'ni ilgiriki ummatlarning mo'jizalarni yolg'onga chiqarganligi uchundir. Biz Samudga tish tugini ro'shan mo'jiza qilib berdik. Ular uni inkor qildi. Biz mo'jizalarni faqat bandalarni qo'rqitish uchun avatimiz. وَإِذْ قُلْنَا لَكَ إِنَّ رَبَّكَ أَحَاطَ بِالنَّاسِ وَمَا جَعَلْنَا الرُّؤْيَا الَّتِي أَرَيْنَاكَ إِلَّا فِتْنَةً لِلنَّاسِ وَالشَّجَرَةَ الْمَلْعُونَةَ فِي الْقُرْآنِ وَنُخَوِّفُهُمْ فَمَا يَزِيدُهُمْ إِلَّا طُغْيَانًا كَبِيرًا. Öz vaqtida biz sana Rabbingning haqiqatan kishilarni, ya'ni ularning butun ahvolini to'liq biladiganligini aytdik. Biz sana Miroj kechasi osmon zimindagi ajoyiblardan ko'rsatgan ko'rinishni, Qur'ondagi la'nat qilingan daraxtni, ya'ni Qur'onda zikr qilingan zaqqum daraxtini faqat kishilar uchun sinoq qildik. Biz ularni, ya'ni mushriklarni qo'rqitamiz. Bizning qo'rqitishimiz ularning yo'lsizligini texmi kuchaytirdi.
وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ قَالَ أَأَسْجُدُ لِمَنْ خَلَقْتَ طِينًا. Öz vaqtida biz farishtalarga Ademga sajda qilinglar dedik. İblisdan boshqa hammasi sajda qildi. İblis sen laydan yaratqanga sajda qilamdiman dedi. قال أرأيتك هذا الذي كرمت علي لئن أخرتني إلى يوم القيامة لأحتنكن ذريته إلا قليلا. İblis bana aytib bergine sen menden üstün qilgan odam mushumu? Agar men qiyomatgacha muhlat beradigan bo'lsang, uning avlodining ozg'inisidan boshqasini ozdirib, yiltizlaridan quritib yetaman. Ya'ni ularni xohlagancha yetilayman dedi. قال اذهب فمن تبعك منهم فإن جهنم جزاؤكم جزاء موفورا. Allah iblisga aytdi. Bağın, sana mühlet berdim. Ulardan, yani Adem ballarından kimiki sana erişidiken, cehennem sana ve ulağa berilgen toluk cezadır. واستفزز من استطعت منهم بصوتك وأجلب عليهم بخيرك ورجلك وشاركهم في الأموال والأولاد وعدهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا. Ularning ichidan qo'zg'ata oladiganligi odamingni ovozing bilan qo'zg'atqin. Atliq va piyoda qo'shuning bilan ularga hujum qilgin. Ularning mollariga va ballariga shirik bo'lgin. Ularga yolg'on va'dalarni bergin. Shaytonning ularga bergan va'dasi faqat aldamchilikdir. إن عبادي ليس لك عليهم سلطان وكفى بربك وكيلا. Şübhisizki mening ixlosman bandalarim ustidan sen hukmronlik qila olmaysan. Rabbing haqiqatan homiy bo'lishga yetarlikdir. ربكم الذي يزجي لكم الفلك في البحر لتبتغوا من فضله إنه كان بكم رحيما. Rabbinglar sizlarni fazlini, yani fazldan bo'lgan rizqinglarni talab qilsin deb kiyimlarni sizlar uchun dengizda mangdirib berdi. U haqiqatan sizlarga eng mehribondir. وَإِذَا مَسَّكُمُ الضُّرُّ فِي الْبَحْرِ ضَلَّ مَن تَدْعُونَ إِلَّا إِيَّاهُ فَلَمَّا نَجَّاكُمْ إِلَى الْبَرِّ أَعْرَضْتُمْ وَكَانَ الْإِنسَانُ كَفُورًا. Sizlar dengizda birer afetga yo'liqqan chig'inglarda esinglarga sizlar cho'qinayotgan ma'budlar kelmay, faqat Allohli keladi. Ya'ni inson mundaq chaqda Allohdan boshqaga iltijo qilmaydi. Alloh sizlarni g'arq bo'lishdan qutqizib, aman eson quruqlikqa chiqarganda yuz o'raysizlar. Ya'ni ixlosinglar tugab, avvalgi holatinglarga qaytib olasizlar. İnson kufrlik qilg'uchidir. Ya'ni Allohning ne'matlarini inkor qilish insonning tabiatidir. أَفَأَمِنْتُمْ أَنْ يَخْسِفَ بِكُمْ جَانِبَ الْبَرِّ أَوْ يُرْسِلَ عَلَيْكُمْ حَاصِبًا ثُمَّ لَا تَجِدُوا لَكُمْ وَكِيلًا. Denizde g'arq bo'lib ketishdan qutulganinglar bilan Allohning sizlarni yerga yutkazib etishidan yoki sizlarga osmondan tosh yog'dirib halok qilishidan
Andın sileni Allah'ın azabıdan saklaydıgan hiç hami tapalmaslıkınlardan korkmamsılar? أَمْ أَمِنْتُمْ أَنْ يُعِيدَكُمْ فِيهِ تَارَةً أُخْرَى فيرسل عليكم قاصفا من الريح فيغرقكم بما كفرتم ثم لا تجدوا لكم علينا به تبيعا. Ya ki Allah'ın sileni denizde kayta katnatqızıp, denizdeki çeğinlarda qarı boran çıkarıp, küfürlük qiyğanlıqınla tüpeylidin sileni g'arq qilib etişidin. Andın silerge bizden öç ilip verdiğin hiç ahadi tapalmaslıqınlardan korkmamsılar? وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ وَحَمَلْنَاهُمْ فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ وَرَزَقْنَاهُمْ مِنَ الطَّيِّبَاتِ وَفَضَّلْنَاهُمْ عَلَى كَثِيرٍ مِّمَّنْ خَلَقْنَا تَفْضِيلًا. Şek şübhisiz ki biz Adem ballarını hürmetlik kıldık. Ulanı quruqlıqda ve denizde toşuduk. Yani quruqlıqda minidigan, haydaydigan qatnaş vasıtalarını, denizde kiyime parıqtılarını ata kıldık. Ulanı şirin yemeklikler bilen rızıklandırdık. Ulanı məxluqatlarımızın nurğunidin üstün kıldık. يَوْمَ نَدْعُو كُلَّ أُنَاسٍ بِإِمَامِهِمْ فَمَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ فَأُولَئِكَ يَقْرَؤُونَ كِتَابَهُمْ وَلَا يُظْلَمُونَ فَتِيلًا. O günü biz hemme Ademni ulanın nami amali bilen çakırımız. Nami amali on koludun verilgenle özlerinin nami amalını okuydu. Ulağa kılçı zulüm kılınmaydı. وَمَنْ كَانَ فِي هَذِهِ أَعْمَى فَهُوَ فِي الْآخِرَةِ أَعْمَى وَأَضَلُّ سَبِيلًا. Bu dünyada dili kör boğan Adem ahiretimi kör ve tehimi gumrah buludu. وَإِنْ كَادُوا لَيَفْتِنُونَكَ عَنِ الَّذِي أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ لِتَفْتَرِيَ عَلَيْنَا غَيْرَهُ وَإِذًا لَاتَّخَذُوكَ خَلِيلًا. Ula seni biz sana vahiy kılgan Kur'an'a xilaplık kıldırıp, bizge Kur'an'dan gayrini töhmet kıldırışka tas kaldı. Ulanın köngüldikidek kılgınında elbette ula seni özlerine dost kılıp alattı. وَلَوْلَا أَنْ ثَبَّتْنَاكَ لَقَدْ كِدتَّ تَرْكَنُ إِلَيْهِمْ شَيْئًا قَلِيلًا. Seni biz haq tuturuşta mustahkem kılmagan bolsak, ulağa mail bulup ketkini hakikaten tas kalgan idin. إِذًا لَأَذَقْنَاكَ ضِعْفَ الْحَيَاةِ وَضِعْفَ الْمَمَاتِ ثُمَّ لَا تَجِدُ لَكَ عَلَيْنَا نَصِيرًا. Eğer şundak kılıdığın bolsan, elbette sana dünya ve ahirette hassilep azap bergen bolattık. Andın sen bizge karşı yardım berdiğin hiç adam tapalmaydın. وَإِنْ كَادُوا لَيَسْتَفِزُّونَكَ مِنَ الْأَرْضِ لِيُخْرِجُوكَ مِنْهَا وَإِذًا لَا يَلْبَثُونَ خِلَافَكَ إِلَّا قَلِيلًا. Yahudiler seni Medine zimininden çıkırıp etiş üçün o yerde seni hatırcam turguzmaslıkka tas kaldı. Şundak boğanda sen çıkıp ketkendin keyin ula azgın vaqt turalaydı. Yani azgın vaqtdan keyin halak bulattı. سُنَّةَ مَنْ قَدْ أَرْسَلْنَا قَبْلَكَ مِنْ رُسُلِنَا
وَلَا تَجِدُ لِسُنَّتِنَا تَحْوِيلًا. Bu senden ilgiri biz evetken peygamberlerimizden tutkan yoludur. Yani peygamberlerini arasıdan haydap çıkargan her kandak ümmetini halak kılış Allah'ın peygamberleri hakkında tutkan yoludur. Tutkan yolumuzda özgürüş tapalmaysan. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Gün kayrılgan vakitin tartip, karanğı düşken vakit kadar namaz okuğun. Fajr namazını mı okuğun? Gündüzün ve keçinin perişteleri çokum fajr namazda hazır boludu. وَمِنَ اللَّيْلِ فَتَهَجَّدْ بِهِ نَافِلَةً لَكَ عَسَىٰ أَن يَبْعَثَكَ رَبُّكَ مَقَامًا مَحْمُودًا. Sana nefli ibadet boluşu üçün keçinin bir kısmıda namaz okuşka, Kur'an okuşka oyğanğın. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbinin seni medhilinadigan orunğa, yani büyük şefaat makamığı turğuzuşu hakikattir. وَقُلْ رَبِّ أَدْخِلْنِي مُدْخَلَ صِدْقٍ وَأَخْرِجْنِي مُخْرَجَ صِدْقٍ وَاجْعَل لِّي مِن لَّدُنكَ سُلْطَانًا نَصِيرًا. Rabbim meni kirdigan yerimge oňuşluk kirgizgin. Çıkıdığan yerimden oňuşluk çıkargın. Maňa dergahiňden haqqy yardam berdigan delil ata kılgın digin. وَقُلْ جَاءَ الْحَقُّ وَزَهَقَ الْبَاطِلُ إِنَّ الْبَاطِلَ كَانَ زَهُوقًا. Hakikat yani İslam geldi. Batıl yani küfür yokaldı. Batıl hakikaten oňay yokuludu digin. وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِّلْمُؤْمِنِينَ وَلَا يَزِيدُ الظَّالِمِينَ إِلَّا خَسَارًا. Biz müminlerge yani ulanın dillerine şifa ve rahmet buluduğun Kur'an ayetlerini nazil kılımız. Kur'an kafirlağa ziyandan başkını ziyade kılmaydı. Yani ula Kur'an'ı tasdik kılmaganlıktan ulanın küfrü tehimi aşıdı. وَإِذَا أَنْعَمْنَا عَلَى الْإِنسَانِ أَعْرَضَ وَنَأَىٰ بِجَانِبِهِ وَإِذَا مَسَّهُ الشَّرُّ كَانَ يَئُوسًا. İnsanğa türlük nimetlerini bersek, Rabbinin ibadetinden yüz öğriydi. Çoğunçılık kılıp Rabbiden yıraklaşıdı. Onunğa birer köngülsüzlük yetse, Allah'ın rahmetinden meyifsilinip gitidi. قُلْ كُلٌّ يَعْمَلُ عَلَى شَاكِلَتِهِ فَرَبُّكُمْ أَعْلَمُ بِمَنْ هُوَ أَهْدَى سَبِيلًا. Her adam hidayet ve gümrahlıkta öz yolu boyunca iş kılıdı. Rabbinla kimnin doğru yolda ikenlikini obdan bilidi. وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الرُّوحِ قُلِ الرُّوحُ مِنْ أَمْرِ رَبِّي وَمَا أُوتِيتُم مِّنَ الْعِلْمِ إِلَّا قَلِيلًا. Ula senden ruhның mahiyeti hakkında soruşudu. Ruhның mahiyetini Rabbim bilidu digin. Silerge fakat azgını ilim berilgen. وَلَئِن شِئْنَا لَنَذْهَبَنَّ بِالَّذِي أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ ثُمَّ لَا تَجِدُ لَكَ بِهِ عَلَيْنَا وَكِيلًا. Eğer biz halisak sana vahiy kılgan Kur'an'ni elbette dilladın ve mushaflardan kötürüp ettik. Andın onu
asliga keltirishga bizga qarshi hech qanday homiy topolmayding. إلا رحمة من ربك إن فضله كان عليك كبيرا. Faqat Rabbing rahmat qilish yuzidan uni ko'tarib etmadi. Allohning rahmati sana haqiqatan cho'ng bo'ldi. قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. Aytqinki, agar insonlar, jinlar bu Qur'onning o'qishini maydonga keltirish uchun yig'ilib, bir-biriga yordamlashgan taqdirdami, uning o'qishini maydonga keltira olmaydi. وَلَقَدْ صَرَّفْنَا لِلنَّاسِ فِي هَذَا الْقُرْآنِ مِنْ كُلِّ مَثَلٍ فَأَبَى أَكْثَرُ النَّاسِ إِلَّا كُفُورًا. Bu Qur'onda insonlar uchun turlik masalalarni xilma-xil shaklda bayon qildik. Ro'shan paketlarning bo'lishiga qaramay, insonlarning to'lisi faqat haqiqatni inkor qiladi. وَقَالُوا لَن نُّؤْمِنَ لَكَ حَتَّى تَفْجُرَ لَنَا مِنَ الْأَرْضِ يَنبُوعًا. Ular aytdi: "Toki sen bizga yer ostidan bir buloqni etildirib chiqarmag'icha sana hargiz iymon etmaymiz." أَوْ تَكُونَ لَكَ جَنَّةٌ مِّن نَّخِيلٍ وَعِنَبٍ فتفجر الأنهار خلالها تفجيرا. Yoki sening xormuluq, talliq va o'ttirisidan o'stanglar eqib turadigan bir beg'ing bo'lsin. أو تسقط السماء كما زعمت علينا كسفا أو تأتي بالله والملائكة قبيلا. Yoki sen aytgandek ustimizga osmonni parcha-parcha qilib tushirgin. Yoki payg'ambarligingga guvohchi qilib Allohni va farishtalarni oldimizga keltirgin. أو يكون لك بيت من زخرف أو ترقى في السماء ولن نؤمن لرقيك حتى تنزل علينا كتابا نقرأه قل سبحان ربي هل كنت إلا بشرا رسولا. Yoki sening oltindan uying bo'lsin. Yoki sen şotu bilen osmonga chiqqin. Toki Allah tarafidan sening uning bandisi va payg'ambarligi ekanliging yozilgan, biz o'qiy oladigan bir kitobni elib tushmagicha sening osmonga chiqqanligingga hargiz iymon etmaymiz. Ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam, ularga aytqinki, Allah paktur. Men faqat bir payg'ambar insonman. Allohning izni bo'lmasa, hech odam biror mo'jiza keltira olmaydi. وَمَا مَنَعَ النَّاسَ أَن يُؤْمِنُوا إِذْ جَاءَهُمُ الْهُدَى إِلَّا أَن قَالُوا أَبَعَثَ اللَّهُ بَشَرًا رَّسُولًا. Ular, yani müşriklarning o'zlariga hidoyat, yani payg'ambar bilan Qur'on kelgan chaqda iymon etmasliklari, Allah insonni payg'ambar qilib avatamdi deganliklari uchundir. قُل لَّوْ كَانَ فِي الْأَرْضِ مَلَائِكَةٌ يَمْشُونَ مُطْمَئِنِّينَ لَنَزَّلْنَا عَلَيْهِم مِّنَ السَّمَاءِ مَلَكًا رَّسُولًا. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, ularga aytqinki, mubada zimin ahlidek minib yuradigan
o'ltiraqlashgan farishtalar bo'lsa edi, albatta ularga osmondan farishtani payg'ambar qilib tushirdik. قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم إنه كان بعباده خبيرا بصيرا. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, aytqin ki Allah men bilen sizlarning aranglarda mening rostligimga guvoh bo'lishga yetarlikdir. Allah hakikaten bendilerini, yani ularning bütün ahvalini bilip turguchidir, körüp turguchidir. ومن يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد لهم أولياء من دونه ونحشرهم يوم القيامة على وجوههم عميا وبكما وصما مأواهم جهنم كلما خبت زدناهم سعيرا. Kimni Allah hidayet qilgan ekan, u hidayet tapquchidir. Allah gumroh qilgan odamga Allah'tan başka azaptan qutuldirdigan hiç yardımchilarni topolmaysan. Qiyomat kuni ularni dum yotqizib so'ralgan ko'r gacha gaz halda yig'imiz. Ularning joyi jahannam bo'ladi. Jahannamning o'ti paslab qolsa, ularga o'tni teximi yolqinchitimiz. ذلك جزاؤهم بأنهم كفروا بآياتنا وقالوا أئذا كنا عظاما ورفاتا أئنا لمبعوثون خلقا جديدا. Ularning ayetlerimizni inkar qilganliklari ve chirigan so'ngak ve topuğa aylanganımızdan keyin rastla qaytadan terilip yeniden adam bolamdık degenlikleri üçün ularga berilgen jaza en şudur. أَوَلَمْ يَرَوْا أَنَّ اللَّهَ الَّذِي خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ قادر على أن يخلق مثلهم وجعل لهم أجلا لا ريب فيه فأبى الظالمون إلا كفورا. Asmanlarni, ziminni yaratgan Allah'ның ulağa okşaş insanlarni yaratalaydiganligini ular bilmemdi. Allah ulağa, yani ularning ölüşü ve terilişi üçün şek şübhisiz muayyen vaqt belgilidi. Kafirlar fakat küfrgila unaydı. قُلْ لَوْ أَنْتُمْ تَمْلِكُونَ خَزَائِنَ رَحْمَةِ رَبِّي إِذًا لَأَمْسَكْتُمْ خَشْيَةَ الْإِنْفَاقِ وَكَانَ الْإِنْسَانُ قَتُورًا. Eğer Rabbimning rahmet hazineleri sizlarning qo'linglarda bo'lsa, chiqimdan, ya'ni tugab ketishidan qo'rqib, cho'qim bexillik qilatdinglar. İnsan bexil keladi degin. وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى 9 آيَاتٍ بَيِّنَاتٍ فَاسْأَلْ بَنِي إِسْرَائِيلَ إِذْ جَاءَهُمْ فقال له فرعون إني لأظنك يا موسى مسحورا. Biz Musa'ga hakikaten 9 roşen muciz ata qildik. Musa Fir'aunga ve onun kavmiga kelgan chaqda biz Musa'ga ulardan İsrail avlodini qo'yib etishni so'ragan dedik. Fir'aun uningga: "Ey Musa, senin men çoqum sehir qılınğan deb o'ylayman" dedi. قال لقد علمت ما أنزل هؤلاء إلا رب السماوات والأرض بصائر وإني لأظنك يا فرعون مثبورا. Musa
Ey Fir'avn, bularni, yani 9 mo'jizani faqat osmonlarning va zaminning Rabbi mening rostligimni isbotlaydigan dalil qilib nozil qilganligini sen gerçi tilingda iqro qilmasangmi, dilingda albatta obdan bilisan. Men seni, ey Fir'avn, haqiqatan halok bo'ludi deb o'ylayman, dedi. فأراد أن يستفزهم من الأرض فأغرقناه ومن معه جميعا. Fir'avn ularni Misr zeminidan chiqarib etmoqchi bo'ldi. Biz Fir'avnni va uning bilan birga bo'lganlarni hammasini dengizga g'arq qilib etdik. وقلنا من بعده لبني إسرائيل اسكنوا الأرض فإذا جاء وعد الآخرة جئنا بكم لفيفا. Fir'avnni g'arq qilib etgandan keyin biz Isroil avlodiga Misr zaminida turinglar. Oxirat va'dasi, ya'ni qiyomat kelgan chaqda sizlarni qabringlardan mahshargohga kofirlar bilan mu'minlarni aralash ilib kelamiz, dedik. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. Qur'onni haqiqat asosida nozil qildik. Qur'onmu haqiqatni o'z ichiga olgan holda nozil bo'ldi. Seni biz faqat xush xabar berguchi, ogohlantirguchi qilib avatdik. وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. Qur'onni kishilarga dona o'qib berishing uchun uni bo'lib nozil qildik. Uni tadrijiy nozil qildik. قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا. Qur'onga iymon etinglar yoki iymon etmanglar baribir. Chunki iymon etishinglar uningga kamolat, iymon etmasliginglar uningga nuqson elib kelolmaydi degan. Shubhisizki Qur'on nozil bo'lishdan ilgari kitob berilganlar Qur'onni anglagan chaqlarda ta'sirlanib darhol sajdaga bordi. ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا. Ular Rabbimiz paktur, Rabbimizning va'dasi cho'qim o'rinlanadi deydi. ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. Ular yig'ilgan holda sajda qilishga yiqiladi. Bu ularning Allohga bo'lgan cho'nqur hurmati ayminishini texmi oshirdi. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. Allah deb atsanglarmı boludu. Rahman deb atsanglarmı boludu. Qaysini atsanglar hammasi yaxshidir. En güzel isimlar Allah'ningdir degin. Namazında qiraatni mushriklar anglab sana aziyat yetkizmasligi uchun yuqur ovoz bilanmi o'qimag'in. Mu'minlar anglamay qolmasligi uchun past ovoz bilanmi o'qimag'in. Ularning orasida o'ttir yo'l tutqin. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل
وكبره تكبيرا. Aytqinki, jimi hamd sana balası bo'lishdan pok bo'lgan, saltanatida shirki bo'lmagan, xorliqdan qutulish uchun do'stga muhtoj bo'lmagan, ya'ni hech qachon xor bo'lmaydigan, yordamchiga muhtoj bo'lmaydigan Allohga xosdir. Allohni mukammal ravishda ulug'lig'in.